mana do'stlar, mana bu velosportga e'tibor Qozog'istonda. Shirkentda velosport e'tibor. Mana bunaqangi kuzatishlar. Qoyil. Haqiqatdan. Mana bunaqa bo'ladi. Do'stlik ishtalari. Qaranglar qanaqa zo'r. O'zbekistonliklar, mana biz Qozog'istonda 100 tasi bordi, biz mana 50 ta emas, biz 10 tamiz keldik, chegaragacha 50 ta edik, 10 tamiz qoldik. Mana endi bizni ular kutib olib, hozirgina anaqangi nima meratriyatda bo'ladi, shu bilan men ertaga qaytamiz, xudo xolasa. Hokimiyatgayam kelib qoldik, xudo xohlasa. Qanday zo'r, qanday chiroyli, qanday xursand, qanaqangi kayfiyatlar, zo'r. Bayklar ham qichig'ida. Qozog' o'zbek do'stligi qanaqa bo'ladi? 25 yil bo'lmagan narsa mana bo'lib, hamma xursand. Sportchilar umuman xursand. Ana Shimkent ahli ham rosa xursand. Olqishlarga. Shuni bir tushib turib. Скажи. Скажи. Kep qoldik shekilli. Yo'q, endi shekilladi ozgina. Mana bu qiz ham yomon ekan. Uncha-munchaga olaqang qilmas ekan, yutqizmas ekan. Bor kuchi bilan chirangan qaytmas qiz ekan. Mana bu O'zbekiston treneri. Bu uchun bu yerga qaytmas. Qaraylar, mana bunaqangi kortejlar ajoyib edi. Faqat prezidentlar emas, mana sportchilar ham yuradi bu. Kortejlar bilan. Thank you.
qaytmasdim. Shuning uchun buni yutqizadigan qizaman. До конца борется. Скажи что-нибудь. Все отлично. Молодец, все молодец. Чаще занимайтесь спортом. Правильно. Он упал такой. Ты упалишь ты, да, упал там? Тоже шимкентская? А? Шимкентская? Да. А, молодцы вы. Да, я сегодня молодец. Конечно. Приехали уже, Хакимят? Да, сейчас подойдем, все. Ага, все, да? Остался. А, ну тогда я лучше не отключу пока. Да. Красивый город. Областной центр, ну, красота. Занимаешься сколько? Да. Сколько? Полтора. Молодец. Не сдаешься хоть полтора года. И вот, вместе стоит, да? Mana do'stlar kirib keldi, xudo xolosa hokimiyatga. Mana to'g'ri turgan hokimiyat. Ana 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 ko'rdinglar ey, mana qanaqa qichiq qichiq. Mana bu detam uchomchiga zavatsa ham endi 80 yosh O'zbekiston. Veteran bu odam. Что, есть конца или еще нету? Есть, есть. Есть? Конца есть? Да, есть. Конца есть. Не видать его. Его не видать, где она. Ах,